Nima mix? Qurilishmi? Zero mix bilan. Hayat, hayotingizga xushbo'ylik bag'ishlaydi. Dubay suxariklari, mazali va sovg'ali. Assalomu alaykum, Zo'r TV telekanalining muxlislari va haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi real hit ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Mana bugun mart oyining sarhisobiga ham yetib keldik. Bugun haqiqiy hit qo'shig'i aniqlanadi. Sizlar tomonidan to'plangan ovozlarni bugun hisoblab, oyning hit qo'shig'ini va g'olib san'atkorini aniqlaymiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat sprey va shampunlari, Dubai savdo belgisi va Zeramix savdo belgisi. Boshladik. Bugun 8-chi mart xotin-qizlar bayrami. Shuning uchun bugun televiziya sohasi vakillari bizga bugun reyting natijamizni aniqlab berishadi. Birinchi bizning televiziyamiz bu media markazi bo'lmasam hozir reyting natijamizni aniqlab olamiz. Ketdik. Men bu yerda birinchi marotaba bo'lishim. Shunga hozir qayerga yurishni bilmayapman. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana bu gul sizga. Mana kimning qo'shig'ini tinglayapsiz? Ну, Джахкалип. Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Сізге ҳам гул берам, тоқтай мана. Қизилдан сізге мана чиройли гулимиз Беларус томонидан ажойиб гулларимиз сізге. Мана шу гул билан ҳозир мана шунақа кайфиятда радиоинглар борми, кимнинг қўшиғини эшитсак бўлади? Ман Муниса Ризаеваникини яхши кўраман. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'r TV telekanalini tashrif buyurdik. Real hit degan ko'rsatuvimiz bor. Ko'proq Shahzodaning qo'shiqlarini tinglab boramiz. Qo'shiqchilarimizni yetarli darajada deb hisoblamayman. Hisoblamaysiz. Na Yulduz Usmonovani ovoz berishim mumkin. O'zim Munisa Rizayevani muxlisman, to'g'risini aytsam. Gar o'lsam beshigimning yopinchig'in topinglar. Hey! Juldur javoq bo'lsa ham tobutimga yopinglar. To'sichi ashur etib ko'rmaganman-da. Ashur etsam Ozod aka xafa bo'lsalar kerak. Nechun yiroqlab ketding? Yana sog'indim yana. Kecha mag'rimda eding. Voy, qanday ajoyib so'zlar, lekin shu yotlab qolish qiyin. Menga o'xshagan boshlovchilarni qarab turasizlar-da, istamas chiqmayaptimi? Hammasi yaxshimi? Kim qo'shiqlarni ko'proq eshitsa odam sog'ayib ketadi. Endi grip bo'lgan odamga endi unaqa ham hali shok qo'shiqlar emas. Menga masalan Ozodbekning qo'shiqlari yoqadi. Ozodbek Nazarbekov gripga foyda, to'g'rimi? Mana xarakterimga menimcha Sherali Jo'rayev qo'shiqlari. Sherali Jo'rayev. Harija. Harija. Biz hozir navbatdagi manzilga yetib keldik, ya'ni My 5 telekanaliga ketdik. Nima faoliyat turtasiz bu yerda? Bu yerda montaj qilib turaman, onda-sonda. Mayli, yomg'ir yog'aver. Yog'aver. Zetmendi. Ha, qani bo'ldi. Bo'ldi, etdimi? Tashimsiz 8-chi mart bilan mana bu sizga. Oh. You speak English? Yes. Bo'pti, inglizcha qo'shiqlar tinglaysizmi? Ha. Kim qo'shig'ini? Jessie J. Qani eshitdingizmi? Ha. Qiz emas. Gül g'uncha. Okayga yoqib g'alati bo'ldi-da, yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Seems like everybody's got a price. Aha, seems like. Op. Esmas qoldi. Ma'lumot qanaqa? 8-ni bitirdi-yu, o'qimayman deb turib oldi. Shuni vara qizingni o'zim kelin qilaman. Mayli, menga ashulagan. Ha. Allamlar bor. Men Kumush Razzoqovaga ovoz beraman. Qaysi qo'shiqlar? Yomg'ir yog'di mayda maydalab, mayda mayda bo'ldi yuragim. Bilam sovg'a qildingiz, bahor kelayotganmiz. Bahor de qo'shiq Muhabbat Chamayevaga ovoz beraman. O'ri gullaganda novdalarni bezab g'unchalar. Juda ham ko'p o'ylardim. Agarda Jahongir mana oldimga kelib, kimga ovoz berasiz desa, men kim aytardim deb juda ham ko'p o'ylardim. Hozir ham o'ylayapman, lekin ochig'ini aytsam javob yo'q. Xavotir olmang, men sizga mana aytaman, san'atkorlar hech qaysi xafa bo'lmaydi, bemalol ovoz berib qo'yavering. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayeva. Xolam bo'lganmi chim?
Ana endi esa navbatdagi manzil. Zo'r TV telekanaliga tashrif buyurdik. Bu yerdagi hozir xodimlardan reyting natijasini aniqlaymiz hamda 8-mart xotin-qizlar bayrami bilan tabriklaymiz. Ketdik. Dilshod aka, kimga ovoz berasiz? Shu damdan kutganmisiz? Hech meni mana shu san'atkorga ovoz beraman o'sha yoqadi menga deb. Ko'rsin kutmadim men. Sen kim qoldinglar men kutmadim. Jahongir Poziljonovga ovoz beraman. Jahongir Poziljonov. Munisa Rizayeva. Jahongir Poziljonov. Ayollarni tabriklaymiz 8-mart. Doimo baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Ana endi kimga ovoz berasiz? Kim yoqyapti sizga? Yoqmaydiganini ham aytsam bo'ladi. Bo'ladi, yoqmaydigan. Dilnoza Ismoilova bor. Shu jonimga tegdi. Yor-yorlar degan shular. A, yoqadiganichi? Yoqadiganimi? Yoqadigani Alisher Fayzga ovoz beraman. Alisher Fayzmi? Qaysi qo'shiqlar? Hay-hay. Yidirmajonim, hay-hay. Yidirmajonim, hay-hay. Nozingdan, ovozingdan bay bay. Yor-yorlar aytmang quloq. E, yetmadi. Tak. Yomg'ir yog'adi demak qaysi bu? Sahar. Sahar guruhi. Shu, sahar guruhi. Keling birgalikda aytib beramiz sahar. Yomg'ir yog'adi demay. Mayli, dardimni bilmay. Yomg'ir yog'adi. Chidatam yog'aver. Sevgilimdan xabar olib kel. Ko'rsatuv yomg'ir bo'lyapti. Sekin-sekin kiramiz. Ko'rsatuv olinyapti hozir. Qanchasi bo'ladi? Hospitallarga navbat beriladi. Ovoz berasiz. Shohxon, qaysi qo'shig'i? Parizon. Ko'tarmalagan. Qo'rqoqdilagan. O'singiragan. Parizon, Parizon. Hozir sajdani xolis qilib, o'g'lalar. Qadriga qarang, qadriga. Sizlar ko'rasizlar, bu bolaning ijodini kuzatib borgansizlar. Mana Real Hitda ham komediyani narsalarga yordam bergan. Real Hit ko'rsatuvini kuzatib borasiz, to'g'rimi? Birinchi marta ko'rganman. Ha, birinchi marta ko'rgansiz. Yaxshi, televizorda ko'rgansiz. Rahmat. Kimga ovoz berasiz? Na, shu kichkina bolaligimdan Chilvek Falk ko'rish orzu qilganman. Ya, ovoz. Ya, Shohruxxonga ovoz beraman. I am my sendan sevgim. I am my tuyg'ularim. Swiss Abror. Abror aka kimga ovoz berasiz? Sherali Jo'rayev. Sherali Jo'rayevga sizlar kimga ovoz berasizlar? Bojalar xor ansambli-da bu. Xor ansambli. Jahongir Poziljonov bilan hozir Sherali Jo'rayev o'rtasida katta battle bo'ladi. Endi yuta olasizmi bular shuncha ekan? Ha, yutib tashlayman bular. 1 2 3 sherakadan boshlaymiz. Marhamat. Izlaganlar bizni sahroyu baladan izlaymiz. Bahor kelib jiyda gullaganda asalari qo'nar ekan gullarga. Rahmat. Ha, sheraka. Kecha oqshom falakda oy bozorib botganda. Voy asalim guli, ko'ylaklari guli, savlat to'kib yoningda man yoring bo'lib yuri. Rahmat. Dasturxon yozilganda ne'matlar to'kiladi. Rahmat. Bizada ham bor millicha. Kedar bo'ldi yer odastingdan bilanding kamaya odastingdan. Endi mana shu joyda to'xtatmasam bo'lmaydi, chunki hozir bilaman ertalabgacha bahs bo'ladiganga o'xshaydi. Hammasini bera olmaymi? Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi Ozodbek Nazarbekov 9 ovoz. Biz navbatdagi manzilga yetib keldik. Bu manzilga menga juda ham ko'p takliflar bo'lgan va biz Orizor savdo kompleksiga yetib keldik. U yerda hit qo'shig'ini aniqlab olamiz. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Sizsiz. Bu televizorda ko'rsatasizmi? Voy, yo'q, ko'rsatib qudalar ko'rsatmas. Ha, qudalar to'g'ri tushunadi. Siz yoshingizni ayollarga. Yoshma, yoshsiz. To'g'ri, to'g'ri. Kim eshitasiz? Eng zo'rimi yurakni titratadigan. Yurakni titratadigan. Abdulla Qurbonov yaxshi ko'radi. Qaysi qo'shiqlari? Ona jonishlar. Menga hozirgi, masalan, hozirgi yoshlarniki yoqmaydi. Uncha yoqmayapti. Keksaroq, kattaroq. Onalar, otalar to'g'risida, qadr-qimmat to'g'risida ashulalar yoqadi. O'shalar to'g'risi ko'proq san'atkorlarimiz ijod qilib aytsin, to'g'rimi? Aytsin shuni. To'pa to'g'ri aytdingiz. Ana dikir-dikir-dikir qilganlar yoqmaydi bizaga. To'pa to'g'ri. Bo'ldi, mana. Qani Jahongir?
qattasan bola. Mana Jahongir. Qansanmisan? Ha, men Jahongir, men Jahongirman. Masalan, Shirali etsin, yaxshi-yaxshi. Yaxshi-yaxshi. Keyin konsertlarda biletini arzonroq qilsin, 500 mingdan qilmay. Bo'ldi, xo'p, rahmat. Qaysi xonanda sizni ko'nglingizdan joy olyapti? Tushib ketadi, shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi. Shahzoda. Qo'shig'ini bilasizmi? Sanaman vafodor debman, qalbida shifo bor debman. Yo'g'ini bilmayman. Mayda mayda maydalab yog'ar yomg'ir, yuzlarimni sepalab yog'ar yomg'ir. Sizni hamma taniydi-ku? Ha, taniydi. Charchayapsizmi? Charchayapman. Bu kalonka nimaga bu? Bu kalonka musiqada o'ynatishga. O, demak siz ham mani ishim qilib yurar ekansiz, hammani musiqaga undab. Kimni qo'shig'i endi hit bo'lyapti? Men Mama Atirgullo oshi chiroyini nimasiga? Oy. Qana, jonli eshitamizmi o'kada? Atirgullo oshi chiroy. Qara, bu billi saroy, yulduzari ichra tanhoy, yulduzari ichra tanhoy. Azizim san mini, mini azizim. Hamisha sizlarga omad tilayman. Doim san'atkorlarga omad tilayman. Rahmat. Qani pa? Pa! Qani ketdik. Assalomu alaykum. Sochinglarni to'g'rilamanglar, hammasi yaxshi, hamma chiroyli. Ismingiz nima? Zilola. Voy, voy, bekim olmanglar sizni kicha. Madina. Nima bekim olishdi? Munisir Zayevaga. Munisir Zayev. Xo'p, mana ikkala o'g'li Munisir Zayevani chin muxlis. Yetib beraman shularga. Mana zo'r sovg'alarim bor lekin sizlarga. Yo'q, yetib beraman sizlarga. Ha, odamlarni qidirasan, biz esa seni qidiramiz. Mana men mana shu yerda men qochib ketganman. Bolajon. Hammasi yaxshi. Urizorga nega kelib turmaysizlar? Mana Urizorga keldim. Keldinglar. Urizorda kimning qo'shig'i hit bo'lyapti siz uchun? Men uchunmi? Hamma artistlarni yaxshi ko'raman. Ha, Yulduz Ismoilova, Yulduz Ismoilovaga. Yulduz Ismoilovaga. Zo'r TV telekanalida tashrif buyurdingiz. Dilorom. Dilorom. Siz malika, men Jahongir. Qaysi qo'shiq ovoz berasiz? Variantlar. Variantlar. A variantda siz yoqtirgan qo'shiq, B variantda hit bo'layotgan qo'shiq, C variantda uyda ko'p tinglayotgan qo'shig'ingiz. Uyda gap ochig'i ishdan keyin boladan ortib televizor to'lqim ko'rmayapman ham. Variantni eslatib yuboring. Qaysilar hozir? A variant Ibrohim Tatlisas, B variant Yulduz Usmonova, C variant Ekin. Yulduz Usmonova. Zimmalili uchun albatta. Rahmat, ketdik. Voy, o't ketinglar. Kimga? Umonga. Kimga ovoz bering? Bilmadim, kim? Shahzodaga beraman. Shahzoda, yaxshi. Kimga? Vahobiddin Ziyo. Ey do'st. Vahobiddin Ziyo. Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimisizlar? Ey, charchamaysizmi? Charchamaysizmi? Nima qilib yuribsiz bozorda? Endi yangi bir pichaga olay endi. Oldingizmi? Yo'q, endi olaman-da bu. Ko'rmayman. Bu eskisi. Hozir mana Zo'r TV muxlislari hamma sizni taniydi, Sherzod aka. Kimning qo'shig'i sizga yoqyapti bo'lmasam? Abdulla Qurbonov. Onajonim, siz mehribonim. Onajonim, siz xusabonim. Qarsagilar qani? Baxtingdan ochaymi, taxtingdan ochaymi, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ismingiz? Dilobar. Dilobar? Soniya. Soniya, mana kameramiz. Sizlarga kim qo'shiq yoqyapti? Munisa Rizayeva. O, Munisa Rizayeva yetib bordim shuqacha. Sizgacha. Munisa Rizayeva. Qaysi qo'shiqlari? Man bemorman, xali yomonman, man mehrga zarin tutaman. Oy, yomon. Munisa Rizayeva, ko'rdingizmi qanaqa muxlislaringiz bor? Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova 17 ta ovoz. Navbatdagi manzilga yetib keldik. Bugun metropoliten xodimlari va yo'lovchilardan reyting natijamizni aniqlab olamiz. Men to'g'risini aytsam, bu ko'rsatuvni juda ham kutganman, chunki bugun juda ham qiziqarli bo'ladi. Biz boshlaymiz. Ovoz eshitilmas ekan u yerdan-a? Balantroq gapirasiz. Kimga ovoz berasiz? Mayli, gap qisqa qilaman. Shahzodaga. Bo'ldi, rahmat. Biz shunday kirsak bo'laveradi-ku, bir safar. Ketdik. Keling. Xo'jayiningiz bilan. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Assalomu alaykum. Shuhrat. Shuhrat aka, tanishganda xursandman. Endi doim baxtli bo'linglar. Navro'z bayrami bilan tabriklayman sizlarni. Va kimga ovoz berasizlar? Sheraliga. O! Sheraliga. Mana qaranglar. Sherali. Siz Sheralini hamma qo'shiqlarini bilasizmi? Xo'jayim biladi. Tarafdorim. Kecha oqshom. Ohoy! Talakda oy bo'zarib botganda men seni esga oldim. Birinchi muhabbatim. Birinchi. Siz baxtli bo'linglar. Birinchi bo'lgan mana Hayat savdo belgisidan shampun spreylar.
Ay shunaqa imkoniyat bo'lganda, radio qo'yish imkoniyat bo'lganda, kimni qo'shig'ini tindirmasdan hit qilgancha aylantirardingiz. Eng yoqadigani Ohinjon nima Madaliyev. Bodir Qodirovga. Bodir Qodirov? Kiral Jo'rayev. Kiral Jo'rayev hammasini bilasiz qo'shiqlari. Bodir Qodirov hammasini bilasiz qo'shiqlari. Yaxshi, real hit ko'rsatuvda ota bola, real hit ko'rsatuvda ota bola tomonidan hozir battle bo'ladi. Ey odam, sen uchun birov ko'rmas tushingni. Nima aytmadi? Qaysi qo'shiqlar? Qaysini biladi? Hozir sovg'amiz bor-da endi, baribir eshitishingiz kerak. Ketib dutor kuylar. Hey, mastam avar kuylar. Rahmat, endingisini eslab turamiz. Ha? Yana aytish kerakmi? Ha, battle-di. Aldamadim, sevdim deb seni. Qiroqlarda jonim qoldirma meni. Rahmat. Osmonda samolyot uchib ketyapti. Ichida bir jonon yig'lab ketyapti. Sezmayapsan dardim go'yo. Ey! Zarra yo'qday qadrim go'yo. Rahmat. Yig'lama ey go'zal o'g'il ko'rasan. Nima bo'lar ekansiz? O'g'lingni otini jiddi qo'yasan. Rahmat. Jim turing, shovqinlanmang. Uyqu ichida ulparing. Rahmat, ota bolalar jangi zo'r ketyapti. Ota yutqizdi. 1 2 3 Hayat savdo belgisidan sprey va shampunlar bizning bosh homiylarimizdan biri. Sizga bu. Lola. Jonim salg'indim, yomon, yomon. Qalbimda armon, armon, armon. Qaydasan, qachon, qachon, qachon. Sog'indim, yomon, yomon. Yig'latma, yig'latma. Yig'latma, yig'latma. Uydagi yor farishtangni yig'latma. Yig'latma, yig'latma. Yig'latma, yig'latma. Uydagi yor farishtangni. Bo'lishamiz zaynli. Chaqirib qo'ying. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mayli, bir daqiqa vaqtingizni olaman. Maylimi? Shoshilyapsizlarmi? Shoshilyapmiz, aka. Ha? Shoshilyapti. Ha, rahmat, mayli. Assalomu alaykum. Metropolitet xodimlaridan olishimiz shart. Voy, Ozodbek Nazarbek, Shahzodani. Assalomu alaykum. Mayli, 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 mayli. Biz Amir Temur xiyoboniga hozir yo'l olamiz. Kimga ovoz berasiz? Yopilib qoladi deysiz. Men haydarim. Va charchab ketdim, yurib yugurmay. Qaysi qo'shiqlari? Va to'xta, qaysi qo'shiqlari? Qaysi qo'shiqlari? Qo'ying endi qiynamang. A, kelin-kelin qaysi qo'shiqlari? Qaysi qo'shiqlari? Mana ovoz beradiganlar bor ekanmi? Ana, aytdim. Kimga? Anvar Qaniyevga. Sevaman ko'zlaringni. Oh, sevaman so'zlaringni. Oh, sevaman jonim, seni, seni. Janob Rasulga ovoz bergan keldingmi? Janob Rasulga. Qaysi qo'shiqlari? Yomonsan. Yomonsan, yomonsan. Come on, come on, come on. Real hit ko'rsatuvi, sizni Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Rahmat. Qo'shiqlar ham eshityapsizmi? Ha. Ya san'atkorlarimiz bormi, yaxshilari? Shu yaxshisi kamroqmi deymanda. Bordir mana ichida bir zo'ri. Zar uchun endi ortiq ochajonim, Sherali Jo'rayev. Bittasi qaysi? Eng zo'ri. Eng zo'ri shu Sherali Jo'rayev. Qolgan san'atkorlarchi mana yangi chiqayotgan yoshlar. Ya, yoshlar endi unchalik emas. Aytolmaydi, panorama keng ko'p. Tavushi yo'q. Mikrofonni olib qo'ysang, aytolmaydi yaxshi. Hech kimga bermaymiz seni, O'zbekiston. Keling-keling, shu yerda ishlaysizmi? Keling-keling. Juda ham zo'r qo'shiq eshityaptilar hozir. Hit, real hit ko'rsatuvda mana bular ovoz bergan menimcha qo'shiq hit bo'ladi. Mayli, uyg'otmaymiz, qo'shiq eshitsinlar. Foyda. Hoy, asalim guli, ko'naklari guli. Salay yonib yonindaman, yonim bo'lib yuri. Voy, asalim guli. Yonindaman
ko'zlari xumorim kel yonimga kela qol yuzlari oppog'im kelib bir umrga qol. Mayli rahmat bizani endi ana poyezimiz keldi ketdik. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibasi Yulduz Usmonova sakkizta ovoz. Mana mart oyining g'olibasi Yulduz xonim Usmonova. Hozir ular tomon yo'l olamiz va taqdirlaymiz. Real Hit ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari biz hozir Yulduz Usmonovani tabriklashimiz kerak edi. Lekin hozir men telefonlashdim. Bilasiz, Yulduz Usmonova 15 kun konsert berdilar. Shuning uchun biroz hozir mazalari yo'q ekan, lekin o'tib ketadi. Hammasi yaxshi va menga shuni yetkazib qo'ydilarki, muxlislarga juda ham katta rahmat aytdilar ovoz berganlar uchun. Va mana bu sovg'ani bizning bosh hamkorlarimizdan biri Hayat savdo belgisidan sovg'ani uylariga yetkazib qo'yamiz. Rahmat sizlarga deb yubordilar. Yulduz Usmonova nomidan rahmat. Mana bugun Real Hit ko'rsatuvini aniqlash uchun Tojikiston Respublikasining Tursunzoda shahrining Gulhas qishlog'idan olib boryapmiz. Qora ko'zlar meni xumor ayladi. Boqishi dardima darmon ayladi. O'ynamani dumbog'im, qopqoramas oppog'im, yuzlari yamolog'im va ya. Ya ya ya. Omaf. Sizga munosib. Hayat, hayotingizga xushbo'ylik bag'ishlaydi. Dubay suxariklari, mazali va sovg'ali.